Kiroz og'a. Sultonxonim. Agar bu haqda bironta odamga gapiradigan bo'lsang, seni yo'q qilaman. Sultonxonim, men hech nima ko'rmadim. Og'iz ochsang kallang ketadi. Tushundingmi? Ketishing mumkin. Afifa xonim, men aytmadim, siz eshitmadingiz, lekin ahvol siz o'ylaganchalik emas. Nima qilishimni bilmay qoldim. Aytsam falokat, aytmasam kattaroq falokat. Kiroz og'a. Sultonxonim. Sultonxonim. Afifa xonim. Kiroz og'ani darhol saroydan haydang. Uning haramda yurishini istamayman. Biron gunoh ish qilib qo'ydimi? Qildiki, haydayapman. Darhol jo'natib yuboring. Af yo'q senga. Mening ismim Mehrimoh. Men kechirmayman.